Karomdan faqat голубцы yoki dimlama qilib charchaganlar uchun ayni yangi karom chiqqan payt karomli steyk tayyorlaymiz. Aniq bunaqasini yeb ko'rmagansiz. Karomni 2-3 sm qalinlikda dumaloq shaklda kesib olamiz. Qiyma, qovurib olingan piyoz, tuz va ziravorlar solib, yaxshilab aralashtirib olamiz va dumaloq shaklga keltirib olamiz. Karomga zaytun yog'i, istasangiz o'simlik yog'idan foydalanishingiz ham mumkin va ustiga paprika surib, tayyorlab olgan qiymalarimizni ustiga yoyib chiqamiz. Parrak qilib kesilgan pomidordan qo'yib, gaz duxovkasiga 200 gradusda 40 daqiqaga jo'natamiz. Bu orada vaqt sinovidan o'tgan Pure Milky Samarqand sirlarini qirg'ichdan chiqarib olamiz. 40 daqiqadan keyin ovqatimizni hidlari ham chiqib qoldi. Ustiga sir solib, yana 10 daqiqaga chidab beramiz. 10 daqiqadan keyin ustiga ko'katlarni sepib, bemalol dasturxonga tortsangiz bo'ladi. Haqiqiy san'at asari tayyor bo'ldi. Istasangiz, oldiga xohlagan garnirni tayyorlab qo'yishingiz mumkin. Lekin ishoning, shu bittasini o'zi juda ham to'yimli va mazali bo'ladi. Haqiqiy pazandalar tanlovi Pure Milky smetanalari bilan juda ham zo'r ketadi. Voy, buni sirlarini cho'zilishini qarang. Nimaga qarab turibsiz? Oling, yeb ko'ring.